Assalomu alaykum hamma aka. Kanalimga xush kelibsizlar. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Video sizlarga qiziq bo'lsa, oxirigacha ko'rishingizni maslahat beraman. Bugun qizlar, men Rivgosh degan magazindan mana bunday ikkita dushka olib keldim. Buni O'zbekistonlik bir tanishim zakaz qildi. Bir ishlatib ko'rgan ekan. Lekin O'zbekistondan topolmadi. Shuning uchun menga zakaz qildi. Olib jo'natib yuboring, iltimos deb shuni bugun mana olib keldim. Bu duxini Pochta Rossiya orqali jo'natib yubormoqchimiz. To'g'rirog'i O'zbekistonga Rossiya pochtasi orqali jo'natmoqchimiz. Qani bu safar hech ham o'zi to'g'risi O'zbekistonga hech ham narsa jo'natmaganman. Qani ko'ramiz, qanday yetib borar ekan. Inshaalloh shikastlanmasdan yetib boradi egasiga. Egani nima dastavkasi agar unchalik qimmatga tushmasa, agar xudo xolasa, shunaqa fransuzki duxilarga zakaz qilsanglar bemalol kim zakaz qilsa jo'natib yuborishi mumkin. Shu Litva, Rivgosh magazinlaridan olib. Mana ko'ringlar. Ikkalasi ham bir xil. Bittasi o'zini onasiga, tasi o'ziga ekan. Hidini ishlab ko'rdim, unchalik yomon emas, endi hamma har xil fokusni yoqtiradi. Mana, ikkita birdaniga olganligim uchunmi, bilmadim, menga Rivgosh mana bunday probniklar berishdi. Mana ko'ringlar. Kenza degan yaqinda chiqdi bu ham. Hali ochib ko'rganim yo'q, lekin uje hidi вообще kuchli ekan, asosan ham shirin ekan hidi. Mana. Mana bu magazindan oldim. Ko'pchilik bilsa kerak. Mana. Xudo xolasa, inshaalloh ertaga jo'natib yuboramiz. Assalomon egasini qo'llariga yetib borsan, yaxshi kunlarga ishlatsan. Kimda kim agar qiziqib qolsa, bemalol kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlarga ham agar biron-bir dush shunaqalar kerak bo'lsa, fransuzki dushlar, albatta jo'natib yuborishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.